Xalq maza qilsin. Sardor, uyingda birovlarni g'iybat qilib o'tirmasdan, boqishdan oshga kelib, 4 tog'aning bilan mashg'ulimniga oshga bersalaring 500 dollar beraman. Boqaga osh ham qimor qilibdi-ku, ammo bodo yeb qo'ysa-chi? Jinnimiz ha? Bu osh yeyish uchun odam emas, mol bo'lish kerak-ku. Shu ishlaringiz qo'ysangiz, undan ko'ra eski osh qilaylik odamlar talab qilyapti. Ideal yomoni kelib qoldi. Mana qiz kunda boqishdan oshga kelib, suvni bo'yida osh ishga nima etsin? Xalq maza qilsin. Oyog'im to'g'ri qoldi. Boqaga endi nima qilamiz? Ani cho'kib o'lmasdan osh pulni ovollari. Boqi shirin oshimizni 4 kishilik setimizni yo'lga qo'ydik. Bunda shirin oshimiz, pomidor, bodring, bulyonlari bilan, non choylari bilan atigi 99 ming so'm. Xalq maza qilsin. Boqaga bunaqada zararga kiramiz-ku. Sen ham biznes qilishni bilmaysan-de. Xalqimizni azon set deb yugurib keladimi? Bizning setimiz qolmadi deb aytamiz. Keyin osh yeydimi, qimmatga tiqib olamiz. Bunaqa o'yinlaringizni qo'ysangiz, undan ko'ra eski osh qilaylik odamlarning o'zi keladi. Sen ham shu gaplaringdan jonga tep ketding. Men ham shirin osh qilish xohlayman. Nima qilay? Qilolmayman.